Tojikiston bapesh shunaqadirmidi, gap yo'q, lekin tojikistonliklarni tabriklayman. Krishtianu Ronaldu Dushanbega boradigan bo'ldi. Anu Benzema, Neymar, Kante xuynada, xullas ular. Baribir Ronaldu mega yulduzda. Ronaldu Saudiya Arabistoniga borib, dunyo aholisiga dunyoni qaytadan kashf qilib beryapti-da bu bilan. Chunki mana Ronaldu Tojikistonga, Dushanbe shahriga keladi, o'ynaydi и dunyoni 1 milliard aholisi Tojikiston degan davlat, Dushanbe degan shahar borligidan xabardor bo'ladi. To'g'rimi yo noto'g'rimi? To'g'ri bo'lsa, shu video kommentariyasiga "to'g'ri" deb yozib ketinglar. Tojikistonliklar, gazini bosamiz. Paxtako'rga tushmay qoldiyu, lekin Xudo xohlasa, guruhdan chiqib, chorak finallarda raqib bo'lamiz. Olg'a! Ruschani bir gram bilmagan bolalar brigadani boshlig'i bo'lib yuribdi. Tojiklar ham xuddi ruschani bilmaydi, lekin ishni zo'r qiladi. Brigadani boshlig'i qilib qo'yibdilar bular. Bu ish bilganga ming tanga, pul bilganga, til bilganga ming tanga. U bir xil joylarda mana shu maqol ishlamaydi, ishoninglar. Bir xil joyda ish bilganga ming tanga bo'ladi. Til bilgandan ishni bilmaydi-ku. Ishni qilish. من دعا العصبية ليس منا، ليس منا من دعا العصبية. Tojik deydi, qozoq deydi, qirg'iz deydi, u deydi, bu deydi. Odam ajratish bo'ladi. Shu yerda bor, birodarlar. Shu yerda turgan insonlarimiz ichida shunaqa insonlar bo'ladi. Tojikdan qiz olmaydi yoki tojikka qiz bermaslik kerak yoki mana uni farosati past, bu bu bu. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam asabiyani, millatchilikni talab qilgan bizdan emas degan. Tushundingizmi? Salmon Forsiy fors edi. Lekin sahoba edi. Qani, turkdan sahoba chiqdimi? Chiqdimi turkdan? Forslar hozirgi tojiklar. Ular kerilib yursin, tojiklar. Bizlardan sahoba chiqsin, chiqqan desin. Sahoba chiqqan, Salmon Forsiy forslik bo'lgan. Payg'ambar sollallohu alayhi vasallam oldiga haqni izlab borgan bo'lgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima degan? Mana bundan bo'lgan insonlar degan Salmon Forsiyni aytib. Agarki iymon Surayyo yulduzida bo'lsa ham, bular topib boradi. Ular o'sha iymonga erishadi degan. Salmon Forsiyga berilgan bu va'da. Boshqa sahobalar ham bor edi shu yerda. Arab, ajam bo'lgan boshqa sahobalar, boshqa joydan kelganlar yo'q, ularga va'da berilmadi. Salmon Forsiyga berildi. Millatchilik talab qilinmaydi, millatchilik qilinmaydi, birodarlar. Otang, onang bir bo'lsa, nasling, asling bir bo'lsa, nimaga millatchilik qilasan?